Ma, Tanlaysan. nima gap? Voy, futbolka вообще o'tiribdi-yu. Voy, bekor maqtading-da. Maqtasang yana ketadi bilaman. Ne vaqtiysan? Xullas, shu o'g'limga qizingizni so'rab keldim. Assalomu alaykum. To'g'risini aytsam, ichmaydi, chakmaydi. Ish bilarman, rosa aqlli, tilla bola. Ishonmasangiz ana mahalladan so'rang, bir ko'cha ko'rgan bola, yaxshi bola deb. Otib. Shunaqa bola. Shu rangini olishingiz kerak. Nimaga? Rangingiz, figurangiz ideal ekan, zo'r yarashdi. Sani maqtamadi. Ko'ray boshqa bolani maqtab oldi. Mana shu Ozod uyalishini atilab qiladi-da. Давай, dokan uyaltirib tekshir.